O'qituvchilarimiz doskada tana a'zolarining ma'lum qismlarini sizga hozir ingliz tilida o'qib beradi. Tayyormisiz eshitishga? Okay, let's start. Maktabimiz 1982-yilda qurilgan, 2007-yilda kapital ta'mirlanib, moslashtirilgan holatga keltirilgan. Hozirgi kunda maktabimizda 29 nafar pedagog xodim faoliyat ko'rsatadi. Bulardan 79% oliy va birinchi toifali o'qituvchilarni tashkil etadi. O'qituvchilarimizni 7 nafari 10 million so'mdan ortiq maosh bilan ishlaydi. Bularning ichidan 4 nafari 15 million so'mdan ortiq maosh bilan faoliyat ko'rsatadi. Bularning hammasining samarasi o'qituvchilarimizni fidoyilik bilan jamoa bo'lib ishlashidan dalolat beradi. Bitiruvchilarimiz 5 yildan beri har yili 100% oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirishadi. Bitiruvchi sinf o'quvchilarimiz hozirgi kunda 67 nafarni tashkil etadi. Bulardan 60 nafari xalqaro va milliy sertifikatga ega bo'ldi. Bular hozirgi kunda 89% ni tashkil etadi. Bundan tashqari bitiruvchilarimizning o'tgan yilgi oliy ta'limga kirish ko'rsatkichlari respublikada 7-o'rinda, viloyatda 2-o'rinda turadi. O'rtacha bari 153,56 balni tashkil etadi. O'tgan o'quv yilida maktabimizning o'quvchilari o'rtasida o'tkazilgan Zakovat intellektual o'yinida o'quvchilarimiz respublikada 1-o'rinni egallab, 100 million so'm mukofot puliga ega bo'ldi. Bir nafar o'qituvchimiz do'stlik ordeni bilan taqdirlandi. Bir nafar o'qituvchimiz xalq ta'lim fidoyisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi.